Bu dunyo uyqudir. O'lim bilan uyg'onadi inson. Sen esa shoshil, odamzod. O'lmasdan oldin uyg'on. Rumiy. Ha, odamzod, odamzod. Pulim bor, boyman, hammani istagini bajara olaman deb o'ylar ekan. U shuning uchun ham odamzodda. Unutmang, biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Biz qaydan keldik-u, keturmiz qayoqqa?